aytganingizda uydagilarimga o'qishimni Toshkentga o'tkazishdi dedim. Ertaga o'qishlari iziga tushib ketsa, hammalari senda xursand bo'lishadi. Otanamga o'qishdan yiqilganimni, chet elga o'qishimni o'tkazganimni ayta olmadim. Aytishadi-ku, ota rozi, xudo rozi deb. Shundan qo'rqamanda. Kerak bo'lganda yaxshilik keltirish uchun yolg'on gapirish bu yaxshilikka. Sani xonang shu. To'g'ri aytasiz. Yo, nima qilay? Bormaysanmi? Chunki men aytdim, qo'ydim. Meni senga havasim keladi. Sen o'rningda bo'lganimda o'zim borib mazza qilib o'qirdim. Lekin shu erim qo'ymaydi-da. Bu nima? O'zingni go'llikka olma. Sen bugun birinchi kechangni mana bo'lgan mahalda yetasan. Siz o'zbeksiz. Ular bilmasa ham, siz bilasiz o'zbekning iffati qanchalik axir. O'chira o'zingni. Iffatini o'ylagan qancha bu yergacha yetib kelmasdi. Bu mening ishim. Agar biror bir muammo chiqsa, o'ldiramiz. Yo'q. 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 Tima. Tima. Iltimos, Tima. Yo'q. Rahmat. Ota-onam qilmagan yaxshiliklarni siz menga qilyapsiz. Hozir. Mana olyapti. Tayyormisan? Buni boshlaymiz. Assalomu alaykum bizni tomosha qilib turganlar. Biz bugun ko'rsatuvimizni Buxoroi Sharifning dunyoga mashhur eng qadimiy minorai kalonning oldidan olib boryapmiz. To'g'rimi Dinozaxon? To'g'ri. Hozir bizni tomosha qilayotganlar qani endi biz ham minorai kaloni yaqindan tomosha qilsak deb havas qilishadi. Men sizni sevaman. Nima? Sevaman dedimi? Yetmali. Dinoza. Dinoza. Dinoz. Oy. Dinoz. Qayoqqa yuguryapsiz? Men sizga sportsmenmanmi yuguraman? Dinoza. Oy. Uyalmaysizmi? Kimdan uyalaman? Hech kim yo'q-ku. Telefoningiz tasvirga olyapti. Telefonimmi? Dinoz. Yetmali. Hozir. Kechirasiz, suratga olib qo'ya olmaysizmi?
Yok, karama. Menga qara. Qaramayman. Seni sevaman. Bo'ldi mi? Mana sizga. Ey, Dinoza. Shu bugun shuna qilmagin. Namuncha qo'rqinchli. Endi nima qildim? Erkin aka. Erkin aka, tura qoling. Ko'chaga chiqqani qo'rqayapman. Qorong'i ekan. Unda chiqma, kim seni majburlayapti? Jon, Erkin aka, tura qoling. To'ydan keyin o'zim senga yordam beraman degandingiz. Aldagandim. Aldagandim? Hali sevaman deganingiz ham yolg'onmi? Sevganim rost, Shahnozaxon. Nima? Shahnozaxon? Kim u? Qani turing o'rningizdan. Bo'ldi. Kim u Shahnoza? Bo'ldi, hazillashdim. Hazillashdim jonim. Hazillashdim-ku jonim. Qo'yib yuboring qo'limni. Sizdan xafaman. Xo'p, bo'l. Bo'l. Shahnozaxon. Nima? Shahnozaxon. To'xtang. Mana buni ustingizga kiyib oling. Tag'in Shahnozaxon qiynalib qolmasinlar. Bo'pti, hazillashdim-ku. Qani, nimasi qo'rqinchli? Hech qanaqa qo'rqinchli joy yo'q-ku. Mana bundoq kelinadi, yoqiladi. Shuning uchun meni shirin uyqumdan uyg'otish kerakmidi? Mana chiroqni yoqsa hamma joy yop-yorug' bo'ladi. Bo'pti, sen ishingni qilaver, men o'zim seni qo'riqlab shu yerda turaman. Turing, jumrakda suv yo'q ekan. Tashqa. Erkin aka, suv yo'q ekan deyapman. Turing, men arg'dan suv ola olmayman. Obo, shaharlik olifta ey. Bir marta ko'rsatib beraman. Boshqa ko'rsatmayman. Marhamat. Uyimiz oldidan ariq o'tganligi uchun ertalablari sal sovuq bo'ladi. Shuning uchun ustingga qalinroq kiyinib ol. Yur, hozir ko'rsatib beraman. Oson, cherakni mana shundoq olasan, suvni olib kirib ketasan. Shuning uchun meni uyqudan uyg'otishing kerakmidi? Mana bu zinadan sekin tushasan. Mana shundoq. Hech qanaqa qiyin joyi yo'q. Mana bundoq suvni olasan, qara va o'rga. Ha, yaxshiman. Bo'pti. Endi har kuni ertalab o'zim suv olib beraman. Tezroq chiqing. Sizda odamning immunitet tanqisligi virusi borligini aniqladi. Menda OIV virusi. Dahshat-ku. OIV virusi. Nega?
Assalomu alaykum. Qayerda menga yuqishi mumkin? Bir daqiqa, shoshmay turing. Tug'iladigan farzandimning ahvoli nima kechadi? Aka, hayot ekan uyi. Shifokor tavsiya qilgan dorilarni o'z vaqtida ichsangiz, o'zingizni va oilangizni saqlab qolasiz. Bo'lajak farzandingizni esa kesil kesish yo'li bilan tug'sangiz, farzandingiz sog'lom dunyoga keladi. Chaqaloqni ko'krak suti bilan emizmasangiz, farzandingiz barcha sog'lom bolalar qatori OIF infeksiyasini yuqtirmagan holatda baxtli yashaydi. OIF bu hukm emas. Ko'rdingizmi? Odamni hayoti ostin-ustun bo'lib ketishi hech gap emas. Aka. Ha, aytgancha. Hozir chiqasiz. Chiqib chapga mahallaga qayrilib, 1 2 3 12-chi xonadon Said akaning uyiga borasiz. Xo'p, sog' bo'ling. Rahmat. Xo'p, sog' bo'ling. Xo'p, sog' bo'ling. Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Keling, keling. Ukam, tuzukmisiz? Ha, rahmat. Qani o'tiring. Yo'q, rahmat. Xo'sh, tog'am ish bor degandilar. Elektrikman. Ish uydami? Ha, bu Rahimjonni jiyani bo'lasizmi? Ha. Tog'ingiz ham shu yerda edi. Rahimjon? Ho, Rahimjon. Qani o'tiring. Hozir keladi. Yo'q, rahmat. Ishni boshlasak bo'ladimi? Boshlamoqchimisiz? Ha. Xo'p, bo'lmasam, keling. Xo'sh. Ko'rib turibsiz. Bino hali yangi. Elektr tarmog'i ham ulanmagan. Aniq ulanmaganmi? Aniq ulanmagan. Lekin yaxshi. Ishni birinchi bo'lib mana shu yerdan boshlaysiz, xo'pmi? Bo'ldi. Marhamat. Bajaramiz. Ye, Erkinjon. Yaxshi keldingmi? Ya, assalomu alaykum tog'. Ya! Ya! Voy qara. Ya, Erkinjon. Nima bo'ldi senga? Erkin. Ko'zingni ochgan. Elektr ulanmagan degandingiz-ku. Shunaqa edi shekilli. Ya, shunaqa edi shekilli deganing nimasi? Hech qayringlar tegmadimi jiyan? Yo, yo, yaxshi. Yo, qani, yordamlash. Qani, sekin-sekin boshim. Ana shunday. Qani, tura qol. Voy boshim. Kel, qor, kel. Erkinjon, tuzuymisan? Ha, rahmat, yaxshi. Yaxshimisan? Ha. Men seni bu yerga ish uchun chaqirtirganim yo'q. Opam noto'g'ri tushunmasliklari uchun ish bor deb chaqirdim. Tinchlikmi, tog'a? Bilasanmi? Jiyaning Boburjon topgan qizga qo'yar-da qo'ymay sovchilar kelyotgan ekan. Kelin tomon juda baqvat odamlar. Balkim o'g'limga yordami tegarmikin deyman-da. Ha, o'zi surishtirib ko'rdingizmi? Qanaqa odamlar ekan? Yaxshi odamlarmi? Surishtirib nima qilasan? Juda baqvat odamlar. Axir sen meni ahvolimni bilasan-ku. Bilaman, tog'a, bilaman. Men Boburni baxtsiz bo'lishini xohlamayman. To'g'ri. Otang yo'qligi bilinmasin deb men mol xollarimgacha sotib dangillama to'y qildim. Tushunaman. 70 milliondan ortiq xarajat qildim. Jiyaningni uylanaman deb qolishi xayolimga ham kelgani yo'q. To'g'ri aytasiz. Hozir men buni baxtini qaytara olmayman. Meni boshqa ilojim yo'q. Menga o'sha pullar kerak, jiyan. Meni kechir. Men hozir buncha pulni qayerdan olaman, tog'a? Shunday deyishingni bilganim uchun ham men seni bu yerga chaqirdim. Mana bu akang senga qarz berib turadi. Shunday. Bu kishi meni tanimasalar shuncha pulni qarzga ishonib beradilarmi? Jiyaning farosatli yigit ekan. Men senga aytgandim-ku. Kelishganimizdek. Puling havoga uchib ketmaydi.
Xo'sh, ukam Erkinjon. Gap bunday. Men hozir tog'anga 70 million so'm beraman. Lekin men ham pulni yerdan sipirib olganim yo'q. Shu uchun hozir birinchi navbatda pasportingni olasan. Uy hujjatlarini olib, to'g'ri notariusga boramiz. Menga hujjatlarni rasmiylashtirib berasan. Agar 5 oy ichida pulni qaytarmasang, kechirasiz, men buncha pulni 4 yilda ham to'lamayman. Bu meni muammom emas. Uni tog'ang bilan hal qilasan. Agar majbur bo'lmasam, sendan buni iltimos qilmagan bo'lardim. Meni ham oilam bor. Kenayin shu kechasi bilan jiyanlaringizga joningizni berdingiz. Qani jiyanlaringiz sizga nima qilarkin dedi. Meni yuzimni yerga qaratma, jiyan. Erkin? Yaxshimisan, onajon? Xayolim ketib qopti. Shukrlarda kayfiyating yo'q. Tinchlikmi? Yo'q, yo'q, hammasi yaxshi. Tinch bo'lsang bo'ldi. Keling, marhamat. Kimdir keldimi? Yaxshilab tomosha qiling. Bunichi shaxsan o'zim usta turib qurdirganman. Mana bu tomonni ko'ring. Bu tomonga ham ahamiyat bering. Assalomu alaykum. Va alaykum. Assalomu alaykum. Tushunarlidir. Siz bemalol ko'ring. Tinchlikmi aka? Tinchlik emas. Sizni ogohlantirgandim, to'g'rimi? Oradan 4 oy o'tdi, 4 oy. Kemadingiz? Ro'zg'orimdan ortira olmayman aka. To'g'ri tushuning. Bu meni muammom emas. Assalomu alaykum aka. Akajon. Va alaykum assalom. Aka. Aka. Keling. O'g'lingiz mana shu uyni garovga qo'yib mendan pul olgandi. Lekin haligacha darak yo'q. Men majburman uyni sotishga. Yo'q. Erkin? Shu gap rostmi? Oyjon, hammasini o'zim tushuntirib beraman. Demak, rost. Yolg'iz boshim bilan qancha qiynalsam ham shu uyni sotmadim. Yo'q, oyi. Otangdan qolgan meros nima? Oyjon. Meni ham otangning oldiga eltib qo'y. Meni ham o'ldir. O'ldir, yashashni xohlamayman. O'ldir. Oyjon, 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 oyi, oyjon, meni tashlab ketmang. Siz ham meni tashlab ketasizmi, oyjon? Oyi, oyi, oyjon, meni tashlab ketmang. Siz ham meni tashlab ketasizmi, oyi? Oyjon. Erkin aka. Oyi. Erkin aka. Oyjon. Erkin aka. Oyjon, meni tashlab ketmang. Erkin aka. Hammasi yaxshi, hammasi yaxshi. Siz yomon tush ko'rdingiz, xolos. Hammasi yaxshilikka bo'lsin. Yashamisiz? Qo'rqib turmadimmi? Yo'q. Mayli, sen yotib tur. Men tashqariga toza havoga chiqib kelaman. Bugun tushim. Ertaga rostdan ham kelib qolsa nima qilaman? Dada.
Dadajon. Nimaga meni yolg'iz tashlab ketdingiz? Men bu yoqqa endi nima qilaman, dada? Meni qo'limdan kelmayapti. Menga yordam bering. Men bu yoqqa nima qilishni bilmayapman. Assalomu alaykum. Boshliqlar qayerda o'tiradi? Assalomu alaykum. Oo, ana. Mana shu yoqdami? Yuqorida. Ha, ana shunisini. Surib qo'y, surib qo'y. Yana ozgina. Bo'ladimi? Bunisini ham. Ha, bunisini ham. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Va alaykum assalom. Yaxshimisiz, aka. Assalomu alaykum. Sizlarda oilaga kattaroq ish yo'qmi? Nima? Topilmaydimi? Oilaga kattaroq ish. Oldin ish so'rab kelinardi. Keyin oylik. Yo adashdimmi? To'g'ri. Menga pul juda ham zarur. Shuning uchun pul kimga zarur emas, ukam? Osh, nima ish qilasan o'zi, ha? Hamma narsa qo'limdan keladi. Men o'zi elektrikman. Normalni ishim bor ekan. Firmagami, zavod, pavodgami, yaxshiroq ish topsam bo'ladi-yu. Ishlayman. Yetmayapti-da. Shu yana bir ish bo'lsa, kech paytlar ishlardim. Iltimos, yordam beringlar. Bor ish ukam. Yur, yur. Sen bor, ish bor. Qani, yur. Keling qani. Mayli, qolganini keyin qilaman. Sen bor, savdoga qarashib. Narvonni ol. Shunimi? Qayerga qo'y? Qayerga? Mana bu yerga qo'y. Mana bu chiroqni alishtirib berchi bir. Xo'p, xo'p. O' ana u yoqdan olasan. Ikkinchi qator. O'sha. Ha, o'sha. Ana. Bo'lar ekan-u. Ma. Xizmat haqqing. Telefon raqaming bormi? Achiroq-piroq kuyib qolsa chaqirardim ukam. Yo'q, telefonim. Unda savobi. Bu nima? Yaxshi, 3 milliondan oshdi. Birortasi kuzatib turgan bo'lsa, ey xudo, qo'rqib ketyapman. O'zing sharmanda qilma. Thank you.
Senga nima kerak? Menga ish kerak. Mashinaning orqasidan ish qidiryapsanmi? Yo'q. Shundoq katta hovlida yashab, puling yo'qmi? Tushunmadim. Kechirasiz. Menga qara, qo'lingdan nima ish keladi o'zi? Qo'limdanmi? Qo'limdan hamma ish keladi. Aniqmi? Ha? Menga ko'proq pul kerak. Qarzim bor. Qarzimni to'lamasam, uyimni tortib olib qo'lishadi. Bo'pti. Ertaga tushlikdan keyin soat 13:00 da Kinor kafesida uchrashamiz. Xo'p bo'ladi opajon. Nima? Qanaqa opajon? Ismim Gulnoza. Qisqartirib Guli degan. Xo'p bo'ladi. Guliya xon. Xullas Guliyaxon. Men ismim Erkin. Haligi qisqartirib Erik yoki haligi nima Erkin toymi deb. Ishni boshlaymizmi? Mayli, faqat kelishib olaylik. Hech qanaqa savol berilmaydi. Men buyuraman, sen qilasan. Xo'p, faqat hech qanaqa faqat yo'q. Seni qo'lingdan ham ish keladi, to'g'rimi? To'g'ri keladi. Bizning ishimiz nozik. Seni qiladigan ishing men aytgan qizlarni ko'nglini ovlab, ularni yo'ldan urish. Qizlarni? Ha, ular oddiy qizlar emas. Yengiltak qizlar. Nega? Savolni faqat men beraman. Bu kecha men bilan qolasan. Men xotinimga xiyonat qila olmayman. Unda seni qarzina xotining to'lasin. Tushundingmi? Xayr. Alo. Aha. Xo'p. Bo'pti, mayli. Ha? Shartim bor. Qanaqa? Qarzimni oldindan to'lash. Ish bitguncha qarzini o'z zimmamga olib turaman. Bitsa to'layman. Bo'lmasa yo'q. Bu uchun senam astoydil harakat qilishing kerak. Menga ishonishing mumkin. Ko'ramiz. Thank you.
Tinchlikmi? Ha, tinch. Mana bu yerda senga kerak bo'ladigan qizni so'radi. O'n kundan beri ovoraman. Qiladigan ishim tayini yo'q. Gulnoz, tur qarachi aytgan qizing nima? Shumi? Ha, shu. Unchalik chiroyli emas u. Assalomu alaykum. Eski shahar. Hop. Qara kafega kirib ketdi. Oy, menga pul berib tur. Nima? Bu qanday kiraman? Qanaqa pul? Sen meni yonimga kelganingda puling bormadi o'zi? Ha, bo'pti. Bor, bor. Oy. Jinni bo'lganmi bu? Assalomu alaykum. Bugun sizni mehmon qilsam bo'ladimi? Mayli. Yoningizda pulingiz bormi? Pul muammo emas. Unda muammo nimada? Muammomi? Sizni husni jamolingizda. O'tirsam mayli. O'tiring. Qo'yavering. Cho'ntagida bir so'm puli yo'q. Nimalar qilyapti bu ahmoq? Yo'ldan o'tib ketayotgandim. Ko'zim bexosdan ichkaridagi xurloqqa tushdi. Ha. Va meni xayolimni o'g'irladi. Yo'q. Bilasizmi men nimani o'yladim? Nimani? Shu yoshga kirib, meni hayotimni o'zgartirib, ostin-ustun qilib yuboradigan qiz bilan tanishmay, qizni oldidan o'tib keta olmasdim. To'g'ri qilasiz. Ko'cha to'la chiroyli qizlar. Nahotki ko'zingiz ularni ko'rmagan bo'lsa. Hayolim hayoliy farishtam bilan band edi. Voy. Naqadar chiroylisiz. Qani, tanishganimiz uchun. Olamizmi? Olamiz. Endi bu begemot ekanligini bilmabdi-da. Begemot? Uzr, uzr. Yo'q. Kimsin?
Hozir bir gap aytaman, yig'lab yuborasiz. Nimaligini bilaman. Yo'q, bilaman, bilaman. Yoningizda pul yo'ligini ham bilaman. Keyin meni chiroyim uchun emas, Gulnoza buyruq bilan keldingiz. Nima? Bilib qoldimmi? Sizni ham Gulnoz yuborgan, meni ham yuborgan. Siz ham oldindan bilarmidingiz? Lekin menga juda ham yoqdingiz. Hayotimda biror kishi siz chiroylisiz degan emas. Men chiroyli ekanman. Lekin. Xotinim? Adashmayapsizmi? Yo'q, o'zim xotinim. Sizga ruxsat. Mayli. Safarimiz qaridi. Hayır, hayoli farishta. Sog' bo'l. Men ustimdan kulish uchun bu o'yinlarni o'ylab topdingmi? Iltimos. Hozir hech narsa demang. Hozir yuragimga sig'maydi bu narsa. Nima? Yuragimga sig'. Senga nima bo'ldi? Gulnoz? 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 Ey! Gulnoz, nima bo'ldi? Gulnoz, nima bo'ldi senga? Nima bo'ldi, tinchlikmi? Tez yordam chaqiringlar tezroq. Hozir. Gulnoz, avvalo, tez yordam. Hammasi yaxshi. Hammasi yaxshi. Hammasi. Nimasi yaxshi? Ahvolingni qara. Hammasi. Tez yordam chaqiring. Kerak emas. Gulnoz, kerak emas. Hammasi joyida. Hammasi, menga turishga yordam bering. Yo, menga turishga yordam bering. Sen turmasliging kerak. Yo, yo. Kerak emas tez yordam. Qayoqqa? Ketamiz bo'ldi. Hammasi joyida. Ahvoling yaxshimi? Joyda yaxshi, tezroq ketaylik. Yur. Gulnoz, yaxshimisan? To'g'risi qo'rqib ketdim. Seni o'lib qolishimdan qo'rqdingizmi? Men qo'rqaman. Nimadan? Yaqinlarimni yo'qotishdan qo'rqaman. Men uchun qayg'uradigan insonlar borligidan xursandman. Haligi ota-onang, qarindosh, urug'laring yo'qmi? Bor. Lekin allaqachon ular meni hayotlaridan o'chirib tashlashgan. Sen yomon odamga o'xshamaysan. Lekin hech qaysi ota-ona o'z farzandidan osonlikcha kechib ketmaydi. Men qishloqdan o'qish maqsadida shaharga keldim. Do'konni orttirdim. Biz ikkalamiz ham o'qishdan yiqildik. Aytganingizdek, uydagilarga o'qishimni Toshkentga o'tkazdim dedim. Lekin shu yerim qo'ymaydi-da. Men samolyotdan tushdim. Ular meni xorijdagi eng yaxshi mehmonxonaga joylashtirishdi. O'ylagan qanchiq bu yergacha yetib kelmasdi. Men do'konam deb o'ylagan qiz meni hayotimni do'zaxga aylantirdi. Meni boshqa choram yo'q edi. Men fohishaman. Fohisha bo'lganda ham eng isqirt fohishaman. Tushunyapsizmi? Eng isqirt fohishaman. Bu mashinamni kalita. Sizga mendan sovg'a. Nima? Faqat ishni a'lo darajada bajarsangiz bo'ldi.
Hiç tushunmayman. Nima bu iş shunchalik xavflimi? Yo'q. Xavfli tomonidan o'tib bo'ldik. Unda nimaga shuncha e'tibor? Oz qoldi. Tushunib olasiz. Mana bu qizning surati. Chiroylikina qiz ekan. Bu qiz senga nima yomonlik? Ortiqcha savol. O'zi yengildek qiz. Darrov ko'ngliga yo'l topasiz. Faqat o'zingizni juda ham aqlli qilib ko'rsatishingiz kerak. Shunda ayol kishini oldida hurmatingiz baland bo'ladi. Mashinani qayerda oldingiz? Ishladim. Oy jonim ham. Shu mashina olganingizdan buyon o'ylaydilar. Biror bir qing'irishni boshlamadingizmi? Menga qara. Odamlar mashina olsa, uyda o'yin kulgu qiladi, bayram qiladi. Bizni uydachi yig'i-sig'i, aza. Odamlar yillar davomida ishlab topgan puliga oladi, Erkin aka. Sizchi? Ha, men harom pul topdim. Men harom pul topib oldim mashinani. Tushundingmi, men shunaqaman. Men o'g'riman. Erkin aka, Erkin aka to'xtang. Erkin aka. To'xtang. Men sizni xafa qilmoqchi emasdim. Nursin. Yordam kerak emasmi, yaxshi qiz? Ha, yaxshi bo'lardi.
Hamma saksiga oladi. Endi nima qilaman? Nima qilaman? Nima qilaman? Uf! Shu paytda ya. Agar jay shoshilib turgan bo'lsangiz, mana meni mashinamda bora qoling. A? Menga masalingizni aytsangiz, o'zim mashinangizga yetkazaman. Nima qilsam? Bo'lishi mumkinmi? Albatta. Mayli, o'zim shoshib turdim. Olavering. Mashinangizni tuzatib, o'zim boraman. Mayli. Marhamat. Mashinadan kiyimlarimni olaman. Ana bo'ldi. Rahmat. Ha, men o'quv markazida bo'laman. Xo'p. Sizga omad. Bu boshqa gap. Marhamat xonim, mashinangiz. Rahmat. Bu esa sizniki. Marhamat. Shu yerda ishlaysizmi? Ha, abituriyentlarni chet elga o'qishga yuboramiz. Yaxshi, sog' bo'ling. A, shoshmang. Men sizni ismingizni ham bilmayman. Men ismim Erkin. Meniki Zebo. Xursandman tanishganimdan. Ha, shoshmang. Bu yaxshiligingiz uchun qanday minnatdorchilik bildirsam bo'ladi? Nima bo'ldi? Hammasini sen aytgandek qildim. Zeboga ishirgan doring o'limga olib keladi. To'g'rimi? Shunaqami? Gapir! Yo'q. U vaqtinchalik hushini o'g'irlaydi xolos. Uni yaqinda to'yi bo'lar ekan. Lekin u Bokira emas ekan. Hibo, hayo, Bokira so'zlar. Ularga begona bo'lib ketgan. U hali turmushga ham chiqar. Lekin siz aytgan Ibo unga kerak emas. Shularni bilsa, men nega bu ishlarni qildim? Menga hammasini tushuntirib ber. Tushundingmi? Tushuntirib ber. Men yaqinda o'laman. Men hamma narsam sizga qoladi. Nega? Nega shunchalik e'tibor? Men sen uchun hali hech nima qilganim yo'q. Faqat kayf safo qilib yurdim. Nimaga bunchalik e'tibor beryapsan? Siz kerakli ishni bajardingiz.
Nimaga davolanishni xohlamaysan? Boshqa narsa ayta olmayman. Meni kechiring. İltifos. Bugün jiyanni to'yda ham hech narsa yolmaymanmi deyman. Nega? Og'zim ichidan yara chiqibdi. Kecha ham eshitmay yolmagandim. Unda shifokorga boring. Sen nega kiymayapsan? Men bora olmayman. Nega? Tanamga toshgan toshmonlar yuzimga ham chiqibdi. Mana qarang. Nimani yiqding, Dilnos? Dilnos! Dilnos? Dilnos! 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 Oye! Oye! Dilnos, meni qo'rqitma! O'zingizni yaxshi his qilyapsizmi? Qon bosimi yuqori. Tomirdan bosim tushiradigan dori yuboring. Chuqur-chuqur nafas oling. So'nggi paytlar qanday kasalliklarga uchragansiz? Tanamga toshmalar toshardi. Toshmalarni ko'rdim. Kuchli shamollash yoki virusga o'xshayapti. Ozgina yotib dam oling, toliqqansiz. Siz esa umumiy qon analizlarini olib laboratoriyaga jo'nating. Yaxshi. Doktor chaqiryapti. Keling, o'tiring. Siz Ali va Dilnozani turmush o'rtoqlari bo'lasizmi? Ha, shunday. Farzandlaringiz bormi? Yo'q, hali. Endi xudo xolasa. Sizni biror narsa bezovta qilyaptimi shukurlarda? Yo'q. Kechirasiz, doktor. Xotinim kasalligiga meni nima aloqam bor? Aloqasi bo'lmasa so'ramasdim. Tishlimi, doktor? Bilasizmi? Xotiningizni qon analizida viruslar titri juda ham baland chiqyapti. Bu AIDS kasalligiga chalindi degani emas. Biz immunoblotda tekshirib, aniq xulosaga kelib javobini aytamiz. Nimalar deyapsiz, doktor? Yo'q, yo'q. Qanaqasiga? Qanaqasiga bizda bunaqa virus bo'lishi mumkin? E'tiborsiz sartaroshdan
stomatologdan yo bo'lmasam bitta shpritsni ko'pchilik bo'lib foydalanishdan va albatta jinsiy aloqadan. Siz kerakli ishni bajardingiz. Bu mashinamni keldi. Sizga mendan sovg'a. Bu kecha men bilan qolasan. Mendan ham o'tishi mumkinmi? Xotiningiz aniqlansa, demak sizda ham bor. Men nima bo'lganini bilaman. Yo'q. Yo'q. Keragi yo'q. Nahotki shunchalar tez. Oytis kasalligi uchun birgina kichik xatoni o'zi kifoya. Xotini bilan aloqasi yo'q. Iltimos sizdan. Iltimos. Uning aloqasi yo'q. Uni hayotini saqlab qoling, iltimos. Doktor, men sizga ishonaman. Dilnozaga yordam bering, iltimos. Yolvoraman, iltimos. Yordam. Bolangiz 7 oylikka o'tgan. Biz bolani operatsiya yo'li bilan saqlab qolishimiz kerak. Aks holda uni ham saqlab qola olmaymiz. Doktor. Xotinimchi. Bu kasallik bilan ko'p yillar yashab ketish mumkin. Agar immuniteti yuqori bo'lsa. Homilador ayolga bir nima deyishim qiyin. Ming afsus. Hozircha xotinimga hech nima demang. Bugun men xotiningizni uyga olib ketishga ruxsat beraman. Xotiningizga yotiq bilan hammasini tushuntiring. Ertaga ertalab operatsiyaga tayyor holda keling. Kelishdikmi? Xo'p. Xo'p. Xo'p bo'ladi. Gulnoz. Nima qilib qo'yganingni bilasanmi? Senga gapiryapman. Nima qilib qo'yganingni bilasanmi? Meni nima aybim bor edi? Men nima qildim senga? Xotinimchi, uni nima aybi bor edi? Nima qilganding u senga? Gunos. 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 Nega? Nimaga? Erkan, meni kechiring, iltimos. Negadir menga O'zbekistonga qaytishimga ruxsat berishdi. Sababini bilmasdim. Oxir xastalikka chalinganimni sezardim. Lekin u yetis kasallik. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Zebo, xayolimda ham yo'q edi. Kechirasiz, bu yerda Zebo yashamaydi. Nima? Kimni ahmoq qilyapsiz? Qoching. Hayotning qizig'i umuman qolmagan. Zebo. Keling, aylanay. Singlim, bizdan oldin yashagan ijarachilarni qidiryapsizmi? Demak, o'zini uyi bo'lmagan. Qo'shnilarning aytishicha, bizdan oldin yashagan er-xotinlarni eri qamalib ketgan ekan. Nima? Xotinichi? Bunisini bilmadim. Ular hech qanday oila emas. Zebo
suvdan quruq chiqib ketgan. Kechirasiz. Hech qisi yo'q. Hozir. Men Zeboni qidirishga tushdim. Shuni bildimki, u hali ham qo'lga tushmagan ekan. Yonidagi yigiti bilan Zeboning munosabatidan navbatdagi o'ynashi shu degan xulosaga keldim. Men bu orqali Zebodan qasd olmoqchi bo'ldim. Meni dardimni his qilishini xohladim. Va yigitiga qarzlaringni hammasini to'lab beraman deb aldab, undan Zeboni qing'ir ishlarini bilib militsiya xodimlariga topshirmoqchi bo'ldim. Chunki men o'zimdek begunoh qizlarni umrini xazon qilishlarga yo'l qo'ya olmasdim. Shunday katta xorida yashab, puling yo'qmi? Tushunmadim. Kechirasiz. Bir kuni men sizning telefoningizdan xotiningiz boshqa ayol ekanligini bilib qoldim. Men bor budimni sizga berishim mumkin. Lekin hayotingizni hech qachon qaytarib bera olmasdim. Meni kechiring. O'talib so'rayman. Son iltimosim sizdan. Kechiring. O'tinaman. Iltimos. Voy, Erkin aka keldingizmi? Ha, keldim. Ichkariga kiring. Amakim kelinlarini olib kelganlar. Yarim kechasi-ya? Sekin. Eshitib qolishadi. Ona? Mehmonlar qani? Hech qanaqangi mehmon yo'q, bolam. Keliningiz hozir tog'amlar keldi mehmonga deyapti-ku. Kelinga nimadir bo'lyapti, bolam. Meni ham mehmonlar keldi deb uyg'otib chiqdilar. Qarasam hech kim yo'q. Dinoz? Mana choyni damladim. Dinoz, qo'lingga choy, Dinoz. Keling. Xush kelibsizlar. Kelinglar. Keling, Erkin aka. O'tiring, o'tiring. Xush kelibsizlar. Yaxshi keldinglarmi? Rahmat. Dinoz, qo'ling og'rimayaptimi? Erkin aka, choy. Uzating. Oyjon. Tog'ajon, mevalardan oling. Erkin. Erkin aka, sizga nima bo'ldi? Voy bolajonim. To'xta, Erkin. Hozir keladilar. Ey xudo. Meni jonimni ol, meni. Bir norasida go'dakni o'z vujudidan ne umidlar bilan halol pok o'stirayotgan bu ayolda gunoh yo'q. Yo'q! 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 Yo'q!
Yok. Doktor. Xotinim ahvoli qalay? Oits kasalligi har kimga har xil ta'sir qiladi. Sizning ayolingizni ko'zga ko'rinayotgan narsalar nerv hujayralariga ta'siri bu yomon. Tug'ruq vaqtida ayolingiz o'ziga keldi. Hozircha u yaxshi. Uni oldiga kiring va bo'lgan voqealarni tezroq ayting. Balkim u keyin sizni qaytib eshitmas. Erkin aka, menga nima bo'ldi? Qayerdaman? Kasalxonadasan. Qachon keldim? Bugun ertalab. Nega? Nega eslolmayapman? Chunki sen kasal bo'lib qolding. Keyin biz farzandli bo'ldik. Hali vaqt bor-ku. U nobud bo'ldi, shundaymi? Yo'q. Yo'q, o'tirik. Aldamang. Menga yolg'on gapirmang. Unda nega yig'layapsiz? Men boshqa odamni yo'qotyapman. Meni qo'rqitmang. To'g'risini ayting. Men seni seni yo'qotyapman, Dinoz. Seni. Erkin aka. Seni yo'qotyapman. Erkin aka. Seni yo'qotyapman. Yig'lamang. Men sizni tashlab ketmayman. Erkin aka. Yig'lamang. Senga. Senga. Hammasini aytib berishim kerak. Men senga xiyonat qildim. Men boshqa ayoldan OIDS kasalligiga chalinib, keyin senga yuqtirdim. Yolg'on. Yolg'on. Ishonmayman. Ishonmayman. Biz endi turmushimizni boshlagandik. Men o'lishni xohlamayman. Men yashagim kelyapti. Yolg'on gapirdim deng. Iltimos, Erkin aka, menga yordam bering. Erkin aka, yordam bering. Erkin aka, yo'q. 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 Yo'q, Erkin aka. Yolg'on gapirdim deng. Yig'lama, yig'lama, Dinoz. Yig'lama, Dinoz. Dinoz, Dinoz, Dinoz. Dinoz, bo'ldi. Meni kechir. Meni kechir, Dinoz. Meni kechir. Meni kechir. Dinoz. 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 Assalomu alaykum. Erkin aka. Turishimga yordam bering. Yo'q. Senga turish mumkin emas. Sen yotishing kerak, Dinoz. Kasal bo'lgansan. Yo'q. Yotishga uyalaman.
Oyim bilan dadam keldilar. Dinoz. Bu yerda hech kim yo'q-ku. Erkin aka, yordam bering. Bu yerda hech kim yo'q, Dinoz, meni qo'rqitma. Dinoz. Siz kimsiz? Qo'limni qo'yvaring. Bu menman, Dinoz. Siz kimsiz? Bu yerda nima qilyapsiz? Dinoz. Yeriman. Dinoz. Keting. Keting, hozir baqiraman. Dinoz. Keting. Keting, dedim. Dinoz, Dinoz, bu menman. Keting. Dinoz. Keting. Dinoz, yeriman. Keting. Dinoz. Keting. Dinoz. Yordam beringlar. Menga yordam beringlar. Yordam beringlar. Nimalar qilib qo'ydim? Yo'q. Yo'q. Meni qutqaringlar, yo'q. Kelin yaxshi mi bolam? Yaxshi onajon. Ko'pam siqilaverma. Hammasi yaxshi bo'ladi. Hali ko'rmagandek bo'lib ketadi. Faqat siz sabrli bo'lsangiz bo'ldi. Hammasi yaxshi bo'ladi. Mendan rozi bo'ling. Meni kechiring. Nega unaqa deysan, bolam? Meni sendan boshqa kimim ham bor. Homiladorlikda har xil holatlar bo'lib turadi. Kelin ham tuzalib ketadi. Farzandli ham bo'lasan. Hali hovlida yugurib-yugurib, chopib-chopib bolalaring yuradi. Siz bora qoling, onajon. Nega unaqa deysan, bolam? Men ham qolay. Keliningiz uxlabdi. Men o'zim keliningizga qarab turaman. Shunaqami? Xo'p. Xo'p, o'g'lim. O'zim o'rgilay. Jonim bolam. O'zingni ehtiyot qil, xo'p. Meni suyanchig'im. Meni erkatoyim. Mayli. Men ketdim. Bora qoling. Hozir. Kim? Ye. Erkinjon o'g'lim. Kel, kir. Assalomu alaykum.
Vaaleyküm assalom. Yaxshimisan? Ahvollaring yaxshimi? Ke, ishlaring yaxshimi? Tinchlikmi erkin? Qani, o'tirchi? Yo'q, tog'a, qaytaman. Shoshib turibman. Siz bilan xayrlashgani keldim. Qayerga ketyapsan? Men uzoq safarga ketyapman. Qayergaligini so'ramang. Nega? Tinchlikmi? O'rtamizda sir bo'la qolsin. Tog'a, sizdan iltimos. Onamni ehtiyot qiling. Iltimos. Tinchlikmi erkin? Agar biz boshqatdan dunyoga kelib shunday qismatda yashasak, meni qarz olishga majbur qilmang. Erkin. Erkin aka? Assalomu alaykum. Bobur aka? Yaxshimisiz? To'yga ham kelmadiz. Rosa kutdim. Zebo? Nima? Sizlar tanishmisizlar? Erkin? Yo'q. Yo'q. Erkin aka? Yo'q. Tinchlikmi Erkin aka? Jiyan? Yo'q. Erkin aka? Yo'q. Erkin aka, shoshiling. Qayoqqa Erkin aka? Hoy uka. Jiyan. Ana o'zi kelyapti. Menga qarang uka. Men qayerdaman? Voy. Ye, odamni qo'rqitdingiz-ku jiyan. Tushunmo engam. Tog'a jiyanimni uylantirdingizmi? Nimalar deyapsan? Bobur hali yosh bola-ku. Demak, sizdan qarz olmadim. A? Qanaqa qarz? Olgani yo'q. Unda men yashayapman. Sizga nima bo'ldi? Meni kechir. Nega unaqa deyapsiz? Men seni. Sen. Meni? Sen sevaman. Shahnozaxonni-chi? Shahnozaxon tushimda-ku.